salom barchaga hozir sizlar bilan birgalikda yana bir navbatdagi lats pakni ko'ramiz bu safar ko'radigan lats pakimiz onimus lats deyiladi ya'ni boshqalardan farqi buni ichida o'nta yoki o'n ikkitagina latdan iborat lekin juda ham bir boshqacha ko'rinishdagi ya'ni golden kadrlaringiz yanada hayotiyroq va sep rangga o'xshash rangga kadrlarni bo'yab beradi xo'sh misol uchun mana aynan o'sha golden degan latsmiz ushbu videoga ishlatib ko'radigan bo'lsak пример прон krеtиv bo'limini ochamiz videomizni belgilaymiz va browse qilib aynan o'sha mana golden latsimizni tanlaymiz mana kadrimizni ko'radigan bo'lsak u yanada boshqacha ko'rinishga kirdi ya'ni mundoq oilib aytganda ajoyib ko'rinishdagi ya'ni tabiiy ko'rinishni saqlab qoluvchi lats pak hisoblanadi ushbu yoki mana clean. mana buni ko'radigan bo'lsak o'zinglarga yoqqancha mana xohlagancha foizini past yoki baland qilib olsanglar bo'ladi mana original video bilan farqi original video bilan farqini ko'radigan bo'lsak iloji boricha o'sha kadrlarni скромный va ancha jiddiyroq ko'rinishga olib kelib beradi ushbu latpaki telegram kanalimiz orqali bemalol скачать qilib olib ishlatishinglar mumkin e'tiboringlar uchun rahmat charchamanglar sog' bo'linglar aytgancha yana bitta maslahat agar sizlar bir vaqtni o'zida yigirmata o'ttizta videoga rang beradigan bo'lsanglar birinchi tepaga adjustment layer qo'yib ana o'sha adjastment layerga lat ishlatinglar shunda uni nazorat qilish va birdaniga 10 ta 15 ta videoga rang berish imkoniyatini sizlarga beriladi va shunchaki bitta videoda ko'rsatganim uchun aynan ushbu videoni o'ziga layk berdim Premiere pro Zoro 2. siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz 53 ta video 18 sakkiz soatdan ortiqroq dars o'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda batafsil youtube kanalimizda